Bilamiz, Malibu olib haydashga ham qurib yetadi, lekin mana Gentra ni yaxshi ko'radigan onkalarimiz uchun Gentra ni polni Malibu Comfort qilib berganmiz. Oynalariga Slipway zone ustunovka qilingan, pavorotnik yoqqanda navbodo chap tarafda mashina yoki o'ng tarafda Slipway zone da mashina yotgan bo'lsa ogohlantiradi. Malibu lyuksetga qo'yilgan, Malibu bar ustunovka qilingan, Malibu rul ustunovka qilingan, Equinox tabloni premier varianti ustunovka qilingan. Hamma narsasini ishlatib berganmiz. Premier tablo ham ustunovka qilsa bo'ladi bunga. Benzin datchi bor, suv datchi bor. Akkumulyator voltaj bor, tahometr, spidometr, hamma narsalari bor. I rulda ham iPhone'ni boshqarsa bo'ladigan qilib berganmiz. Navbodo tabloni boshqarish kerak bo'lib qolsa, mumkin o'tkazish uchun navbosi bemalol tabloni upravlyat qilib turib, yana qaytib, mamni o'chirib, iPhone'ga boshqarib ishlatib ketursa bo'ladigan udobniy qilib qo'yganmiz. Chap qo'lda haydaydi ko'pchilik bilamiz. Mumkin o'tkazishni avarenkiga ulab berganmiz. Har xil holat bo'lishi mumkin, tomamga cho'zilguncha mana shuna bosiladi, ishlaydi. Pavorotnik bundoq qilib 3 marta harakat qiladigan qilib qo'yganmiz. Nomiga qilinsa, kakmali bo'lanikidagi qilib ishlayotgan qilib qo'yganmiz. Qalay chiqibdi. Bitta baho berasizlar. Kimga shu turdagi komfort xizmatlari kerak bo'lsa, avtokomfortga murojaat qilib olasizlar.